assalomu alaykum hammaga shifokorlar doktorlar talabalar hammanglar yaxshimisizlar bugun sizlar bilan ikkinchi darajali avia blokada to'g'risida gaplashamiz avi darajani ikkinchi darajali blokadasi ham o'z navbatida uchga bo'linadi de. demak mobit 1, mobit 2 hamda ikkiyu bir nisbatda o'tkazuvchanlik hozir biz sizlar bilan mobits bir haqida ya'ni venkebax fenomeni to'g'risida gaplashib o'tamiz o'tgan safar sizlarga tushuntirdim aynan blokadalar kelib chiqishida ishemiya bo'lishi mumkin infiltrativ yurak xastaliklari bo'lishi mumkin yokida qanaqadir o'sha yallig'lanish holatlari bo'lishi mumkin dori vositalar berib davolaganimizda da, da, da demak muammolar bo'lishi mumkin yoki tashqi tarafdan operativ chora tadbirlar ko'rilganda ham o'tkazuvchanligiga demak salbiy ta'sir ko'rsatishimiz mumkin endi <coughs> tasavvur qilinglar bizda mana bunaqa blokada kelib chiqdi Uh, Snatrial tugun normada urdi pechchamiz hosil bo'ldi mana bu bo'lmachalar qo'zg'alishi evaziga va av da ATF zo'r demak qon de bilan ta'minlanishi mo'shni va av нормальный ushlab qoldida undan yog'iga o'tkazib yubordi ya'ni har bir jarayon o'z o'rnida keldi qrs kompleks hamda pecha va bu qismda gaplashadigan bo'lsak demak pechchamiz o'z o'rnida hamda qares kompleksimiz normada turibdi endi o'rtoqlar ikkinchi marotaba ya'ni al tugunimiz impuls hosil qildi hamda bo'lmachalarimizni qo'zg'atdi pet hosil bo'ldi endi av tugunda zaxirasi ilgari yuzta turgan bo'lsa boya sarflab sarflabda keyin ishemiya hisobiga yangilarini sintezlay olmay qoldi natijada hozir saksonta bo'lib qoldi at zaxiramiz natijada nima bo'ladi atfimiz kamayganligi hisobiga ichidagi ion de kanallarimizda e, demak ish samaradorligi pasaygan Na, ya'ni natriy kaliy e, atefaza hamda natriy kalsiy ekchanjerlarda muammo kelib chiqyapti natijada kalsiy hujayra ichida ko'proq qolib ketib qolyapti va natriy natri kaliy bilan almashinuvi buzilib ichkarida natriy yo'llarimiz ko'p to'planib qolyapti natijada refraktorlik davri biroz cho'zildi o'shani hisobiga avni o'tkazuvchanligi biroz cho'zildi av biroz sekinroq ya'ni bir bu yerda hozir ko'rib turadigan bo'lsak demak to'rtta kichkina katakcha hisobiga piar intervalimiz davom etyapti endi mana bu qismni ko'rib gaplashadigan bo'lsak oltita bo'lib qoldi mana sabab bu yerda avni o'tkazuvchanligi biroz cho'zilib ketdi va lekin o'tkazdi va qorinchalarimiz qo'zg'aldi hosil bo'ldi endi уже uchinchi ritmga gaplashadigan bo'lsak mana qaranglar demak uje uchinchi ritmga gaplashadigan bo'lsak bizda impuls hosil bo'ldi hamda bo'lmachalarimiz qo'zg'aldi va buni evaziga bizda pz hosil bo'ldi lekin ava tugunga yetib kelganieda avi tugunda ba'zi bir hujayralarimiz hali demak refraktorli davrida turibdi ya'ni bu yerda o'tkazuvchanlik cho'zilib ketyapti natijada nima bo'lyapti demak bu yerda atf zaxiramiz kam yoki aynan af zaxiraimiz kamligi yoki ion kanallarimizni normada ishlamasligi tufayli bizda de, demak hozir de de, bu yerda oltmishta atef qoldi bu taxminiy sonlar demak bizda de, atef zaxirasini kamayayotganligini sizlarga ifodalamoqchimiz demak atef zaxiramiz demak ketma ket kamayib boryapti natijada nima bo'ladi av tugunimizni o'tkazuvchaligi yanada buziladi natijada piar intervalimiz cho'zilib ketadi bu yerda demak besh olti yettita yettita demak kichkina katakcha turibdi va pr intervalimiz cho'zilyapti va e'tibor bergan bo'lsanglar har bir pr intervalimiz cho'zilib cho'zilib bizda progressiv ravishda pr intervalimizni cho'zilishini ko'rishimiz mumkin уje to'rtinchi ritmga o'tadigan bo'lsak to'rtinchi ritmda av tugunimiz birorta yoki bo'lmasam birorta ham atf zaxiramiz qolmaganligi sababli demak atf zaxiramiz nima qolmadi natijada bizda av tugunimiz o'ziga atf sintezlab sintez, sintez olishi kerak va ion kanallarimizn ishlatib turishi kerak nasoslar ishlab turishi kerak endi bu yerda nima bo'ladi to'liq blokada kelib chiqadi sinatrial tugunimiz qisqardi hamda bo'lmachalarimiz qisqardi p hosil bo'ldi lekin lekin mana bu qismda av o'tkazmadi sabab av blokada evaziga to'liq blokada kelib chiqdi va normada qres hosil bo'lishi kerakmidi qorinchaga o'tsa impuls ha lekin bizda impuls o'tmadi natijada qres hosil bo'lmaydi va bu kgda p hosil bo'ldi lekin av o'tkazmaganligi sababli qres kompleksimiz tushib qoldi natijada kresiz qoldik endi umumiy holatda nimalar sodir bo'ldi bizda o'rtoqlar e'tibor <laughs> berib qaranglar <laughs> demak birinchi ritmda pr <laughs> intervalimiz normada <laughs> undan so'ng biroz cho'zildi undan keyin yanada cho'zildi oxiri demak impuls vapshe o'tkazmadi ya'ni charchadi natijada nima bo'ladi kresh kompleksimiz hosil bo'lmaydi va bu demak asks kompleksimiz hosil bo'lmadi qorincha kompleks hosil bo'lmaydi natijada bizda polnый qorinchalarimizda depolarizatsiya yo'q bo'ldi endi buni demak venkebax fenomeni deyiladi yoki bo'lmasam samolye venkebax davri deyiladi mana bu piar intervalimizni cho'zilib borishini piar intervalimizni o'sib us, cho'zilib borishini demak saevenkebax davri deyiladi ho'p demak ikkinchi darajali aviablokada mobit bir nima bo'ladi progressiv ravishda işte, PR intervalimiz cho'zilib boradi va orada oxirida orad, demak bitta rskolekm tushib qoladi va buni demak bunday ifodalaymiz cho'ziladi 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 hamda tushib qoladi va buni demak venkbaxfenomei belgisi deyiladi bunda demak qaytar o'tkazuvchanlik blokadasi yuzaga keladi sabab mana bu qismga kelgandan keyin yana impuls qabul e, qilish uchun atv sintezlab oladi yuzta natijada yana boshiga qaytib qolaveradi yana mana shu jarayon qaytadan davom etaveradi bunda demak av tugunidagi hujayralarimiz charchaganligi hisobiga impulsni o'tkazuvchanlikda xatoga yo'l qo'yadi ya'ni impulsni o'tkazmay qo'yadi demak refraktor cho'zilib ketishi evaziga sabablarni boyagi sanab o'tgan sabablarimiz ya'ni vagal simulyatsiyani ortishi atletlarda to'g'rimi atletlarda demak vagal simulyatsiya ortiq bo'ladi sabab ularda demak simpatik nerv sistema normalni ishlaydi qonda нор ertrositlar bo'ladi ventilyatsiya zo'r bo'ladi o'pkada xullas bizda oltmish to'qsonta urayotgan yurak ularda ellik turub ham o'shancha kislorod hamda oziq moddalari ta'minlatib bera oladi mana shu evaziga demak pastki devor miokard infarktida demak av tugunda o'tkazuvchanlik buziladi sabab ko' uchburchagi aynan pastki taraflarda joylashganligini hisobga olishimiz kerak demak miokarditlar layn kasalligi yoki mitral lнda muammo bo'lganda o'sha yerda demak tashrih usulida ya'ni operativ usulda tashrif buyurganimizda yoki beta blokador kalsiy umuman antiaritmik dorilar digoksin gigaksin dorilardan foydalanganimizda ham demak av tugunga o'tkazuvchanligga manfiy ya'ni salbiy ta'sir ko'rsatgan bo'lamiz ho'p demak bu mobi bir unchalik murakkab jarayon emas faqat biz ishemiya holatini ya'ni biz aynan o'ng koronar qon tomirimizdan ramus nodis art, a, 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 aur, degan demak bizda shox chiqadi aynan o'sha qon tomirimiz koronar qon tomir o'ng tochsimon arteriyadan chiqqan holatda av tugunga boradi agar o'sha yerda ateroskleroz yoki de akiy sodir bo'lgan bo'lsa bizda av blokada kelib chiqavdi uni davolaymiz bo'ldi o'zidan o'zi o'tib ketadi va bu gemodinamik jihatdan minimal darajada nostabil bo'ladi va bunda AV a ya'ni to'liq blokadasiga unchalik riski katta bo'lmaydi simptomatik bo'ladi dedik agar no simptomatik bo'lsa no qanaqadir davo choralar qo'llash shart emas agar simptomatik bo'ladigan bo'lsa atropin qo'llab demak agar atropin ta'sir doirasi past bo'lsa ya'ni ta'sir qilmasa demak demak sun'iy peysmekerdan foydalanishimiz mumkin regulyarligi ritmimiz regulyarligi demak regulyar bo'ladi lekin iregulyar ya'ni noregulyar sabab regulyar ravishda pr intervalimiz cho'zilib ketyaptida oxirida bitta impulsimiz tushib qoldi natijada bu norегуярga sabab bo'lib qoladi endi mana gaplashib o'tadigan bo'lsak yurak urishlari soni demak ritmimizga bog'liq doim bor bo'ladi pp intervallarimiz har doim progressiv ravishda ortadi mob birda lekin pemiz bilan ko'rish komplekslarimizni demak chastotasi bir biriga nisbatan nisbati har doim ko'rish kompleksimiz bir dona kam bo'ladi ya'ni bu bo'lishi mumkin uchu ikki to'rtu uch yoki beshu to'rt ya'ni birinchisi kelgan har doim ifodalaydi va ko'proq bo'ladi mana bu ikkiyu bir nisbata o'tkazchlik hozirda demak alohida demak AV o'tkazuvchanligini uchinchi darajasi ya'ni AV o'tkazuvchanligini buzilishi blokada ikkinchi daraja ikkiyu bir nisbata o'tkazuvchanlik deya alohida klassifikatsiyalangan yevropa kardiologlar assotsiatsiyasi tomonidan hozir ikki ming yigirma ikkinchi yil yigirma uchinchi iyun sanasiga ko'ra shunaqa klassifikatsiyalangan ho'p piar intervallarimiz progressiv ravishda demak cho'zilib boradi hamda bir marta demak ko'rish kompleksimiz tushib qoladi xo'sh bu demak o'ziga sintezlab olish uchun kerak bo'ladi dedik ko'rish kompleksimiz normal bo'ladi sabab sabab mana bu qismda ya'ni gis tutami yoki uni o'ng hamda chap oyoqlarida muammo bo'lmaydi natijada u impulslarni teng miqdorda yetkazib berganli uchun ko'rish kompleksimiz o'z o'rnida normada bo'ladi gruppalanish demak aytdiki de mana bu qismlari demak tushib qolgan ritm bo'ladi sabab ko'rish kompleksimiz bir donagina kam bo'ladi sabab tugun bitta bitta impulsni o'tkazmaydi sabab o'shaning uchun mana bu qismda ko'rinib turibdi ekgdagi belgisini yana bir bor qaytarib o'tishni istayman sababi mana ko'rib o'tinglar pir intervalimiz mobi birda cho'zildi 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 va bir dona impulsimiz tushib qoldi va bu mobits bir edi xato kamchiliklar uchun uzr so'rayman takliflar va savollar bo'lsa kommentariyaga yoki telegramdagi ekg darslari va sog'lom yurak kanallari adminimizga doktor Kardiyonga berishingiz şey mumkin biz bilan bo'lganingiz uchun rahmat ilmimizni kengroq yoyilishiga sababchi bo'ling hammaga rahmat